İçki İşler Vazirliği Akademiyası Profesör Oktuvçuları tomonidan Andijon viloyatining Qizil toifadagi mahallalariga çıkan holda jinoyat sodir etilishiga sabab bo'lgan shart-sharoitlar, jinoyatlarning kelib chiqish omillari atroflicha o'rganilib, ilmiy tahlil qilindi va huquq buzarliklar profilaktikasi samaradorligini oshirish bo'yicha tashkiliy hamda qonun hujjatlarini takomillashtirish yuzasidan takliflar ishlab chiqildi. Shuningdek, Andijon viloyatining barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlari boshliqlarining o'rinbosarlari va huquq buzarliklar profilaktikasi hamda tezkor qidiruv bo'limi boshliqlari uchun hududda jamoat xavfsizligini ta'minlash va kriminogen vaziyatni yaxshilash bo'yicha boshqaruv faoliyatini manzilli tashkil etish, konstitutsiyaviy islohotlarning mohiyatini tushuntirishga doir qisqa muddatli o'quv seminarlari o'tkazildi. Bundan tashqari, akademiya professor o'qituvchilari tomonidan Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyi va viloyatdagi oliy ta'lim muassasalarida jinoyatchilik va huquq buzarliklarini barvaqt oldini olish, ularga murosasiz munosabatni shakllantirish ruhidagi davra suhbatlari tashkil etildi. Sayyor o'quv mashg'ulotlaridan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarimiz ongida yangi o'zbekiston, yangi dunyoqarash ko'nikmalarini hosil qilish, global dunyodagi tahdidlarga qarshi kurash immunitetini shakllantirish, ayniqsa harbiy vatanparvarlikni yuksaltirishdan iboratdir. Biz o'quv mashg'ulotlarida yoshlarimiz ko'zida, qalbida vatanparvarlik ruhini sezyapmiz. O'ylaymanki, bunda yoshlarimiz bilan oldimizga qo'ygan barcha maqsadlarga erishamiz. Darhaqiqat, jinoyatchilikning ilmiy amaliy yondashuvlar asosida tahlil qilinishidan asosiy ko'zlangan maqsad ham xalqimizning tinch va osoyishta hayot kechirishiga ko'maklashishdan iboratdir.